Bo'ldimi, chanqab ketdim, ichaveraylik Nur aka. Dunyodagi eng mashhur ichimlik Coca-Cola tasodifan yaratilganini bilarmidingiz? 1886-yilda amerikalik farmatsevt Jon Pemberton bosh og'rig'i va charchoqqa qarshi dori ixtiro qilishga qaror qildi. U turli xildagi o'simlik ekstraktlari va shakarni aralashtirdi. Tajriba davomida esa bexosda unga gazli suv qo'shib yubordi. Natijada esa dori emas, balki tetiklantiruvchi va mazali ichimlik paydo bo'ldi. Pemberton dastlab bu ichimlikni mahalliy dorixonalarda 5 sentdan sota boshladi. Dastlab bu ichimlik 8-9 stakan sotilardi. Hech kim bu ichimlik milliardlab odamlar ichadigan global brendga aylanishini bilmagan. Afsuski, Pemberton bu g'oyaning qadriga yetmasdan formulani juda ham arzon narxga sotib yubordi. Oradan yillar o'tib, Coca-Cola kuchli marketing va tarqatish tizimi orqali butun dunyoni egalladi. Bugungi kunda Coca-Cola har kuni 1.9 milliard marta ichiladi. Brendning umumiy qiymati esa 300 milliard dollardan oshadi. Bu hikoya shuni ko'rsatadiki, ba'zan hayotni o'zgartirib yuboradigan eng katta g'oyalar rejalashtirib emas, balki tasodifan tug'iladi.